Kechirasiz. Voy, begemot, sal ko'zingga qarasangchi, oyog'imni bosib olding. Voy, ko'rmay qolman, dadasi. Voy, bu. Aziz, nega unaqa deysan? To'g'risida, oyi, buningizni qarang, kamida 1 tonna bo'lib yotibdi. Ko'rmay qolman, dadasi. Voy, sal mundoq bir qo'polga o'xshab yurmagin, u yoq bu yog'ingga qaragin. Bo'ldi, qil dedim senga. To'g'risida, oyi, hadim manga gapiraverasiz. A, buningizga ham gapiring. Qarang, fil bo'lib yotibdi. Bas qilgin. Senga bola tug'ib beraman, avlodingni davom ettiraman deb shunaqa semirib ketdi kelinim. Yana xafa bo'lishiga olaymi? Oyi, bunda ayol degan o'ziga qarab yurmaydimi? Ozgina ozsin. Bo'ldi, qil dedim senga. Muhimichi, chaqqon, ozoda, mehnatkash, sog'lom. Yana nima kerak senga? Oyi, buningiz g'irt dangasa, shuning uchun ham o'ziga qaramaydi. Yegani yegan.